Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, hurmatli dehqonlar. Bugungi videolarimizda ham ko'rib turganingizdek, profil materiallaridan issiqxona qilingan hamda mana shu issiqxonamizning ichida bodring mahsulotlarini yetishtirib turgan dehqon akamiz bilan Bafurja mana shu yerga teplitsamizga ketgan xarajatlari hamda qanday urug'lardan foydalanilgan bodring navlari qanday bo'lyapti, bunga ketadigan o'g'itlar, bunga ketadigan mehnatlar hammasini sizlarga Bafurja tushuntirishga harakat qilamiz. Videolarımızdan yiroqlashmaysizlar albatta ma'qul kelgan bo'lsa, like tugmalarini bosib kanalimizga obuna bo'lib qolishlaringizni so'rab qolaman. Mana aziz obunachilar, ko'rib turganingizdek, bu yerdagi issiqxonamizdagi bodringlarimiz o'sha eng yuqori qismida ham chiroyli hosillarni berib kelmoqda. Hozirda mana dehqonimiz To'lqin og'amiz bilan ma'lumotlar almashamiz. Assalomu alaykum To'lqin og'a. Va alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Dehqonchiligingizga baraka bersin. Rahmat. Umringizga sizga. Mana bunday mana chiroyli mehnatlarni qilibsiz. Mana albatta shunga yarasha hosili ham juda chiroyli bo'libdi. Bizi YouTube kanalimizda dehqonchilik kanalimiz bor. Mana shunday sizga o'xshagan mirishkor dehqonlardan ma'lumot olamiz. Ya'ni o'sha yangi boshlab turgan dehqonlarimiz sizdagi ma'lumotlar bo'yicha ancha ish tajribalarini oshirib kelishadi. Hozir mana ko'rib turibsiz, bu issiqxonamiz kredit asosida barpo bo'lgan ekan. Kredit olib, chiroyli mana shunday issiqxonalar qilingan ekan. Avvalambor mana shu issiqxonamizni qurilish jarayonlariga to'xtalsak-da, hamda mana bunday chiroyli bodringlarimizni qaysi navlari ekilgan, qanday o'g'itlar, qanday mehnatlar ular deb aytib o'tamiz. Mana shu turgan issiqxonamiz 2 sotiqdan iborat. Bu kredit asosida qurilgan. Eni 720. Uzunligi 28 metr. 28 metr. Bo'ylari? Bo'ylari 4.20. 4.20. Ancha baland bo'lgan ekan. Baland bo'lgan. Endi bu baland bo'lishiga ham sabab ko'rib turibmiz, profilimizni 2 qavat qilib qilingan ekan, ya'ni terimiz hozir dehqonlarning tili bilan termiz deb ataladi. Bu qancha baland qurilsa, havo almashishi yaxshi bo'ladi. Havo almashishi yaxshi bo'lsa, ekinni umr ko'rishi uzoq bo'ladi. Buni iloji boricha balatroq qilib qurishni harakatini qilish kerak. Mana hozir muhtaram prezidentimizni tashabbuslari bilan fuqarolarni ish bilan ta'minlash maqsadida mana shu imtiyozli kreditlarni chiqargan. Mana shu o'g'lim qiziqib shu imtiyozli kreditdan oilaviy tadbirkorlik bilan shug'ullanish maqsadida dedi. Mana shuni qurib bitkizdik. Endi natijasi yomon emas, yaxshi. Yaxshi. Mehnat qilish kerak albatta. Mehnat qilish kerak. 2 sotiqlik Tbilisi bitta xonadonda bo'lsa, kamida 2ta odam ish bilan band bo'lar ekan. Ana. Mana bu Tbilisiga 1-fevral kuni biz Panteno navli bodringni ko'chatini olib kelib o'tkazdik. Tomchilash asosida sug'oriladi. O'tkazib turib, pushtasiga sira kartoshka ekdik. Demak, pushtasida kartoshka bor, bahorda. 1-fevralda ham kartoshka bor. Mana shu shlanglar orqali, tomchilash orqali mana qilib o'rtaga olinganda, o'rtadagi mana kartoshkalar suv ichadi, qaytib joyiga qo'ygandan keyin bodringlar suv ichadi. Hozir bu 2-chi kartoshka. 1-chi sentyabr kuni ekilgan kartoshka bu. Bahorda kamida mana shu 2 sotiqlik joydan 200 kilo bahorgi kartoshka oldik. Ana. Bodring bilan birga. Bodring bilan birgalikda. Bu qo'shimcha ham. Bu qo'shimcha. Qancha o'g'it kerak bo'lsa, nima bo'lsa shu shlang orqali yuvariladi. Faqat bunga o'zimizni tabiiy chirindi mana shu nimalar bilan foydalanyapmiz. Hozir niyatimiz shuni endi 1-yanvargacha yetkazaman degan niyatim bor. Yaxshi. Endi shu o'zimizni oddiy pechkalardan buyur qurib, shuni yangi yilgacha mana shu xalq dasturxoniga taqdim etaman degan maqsadimiz bor. Endi pechkani ham shu 20-oktabrlarda o'tkazamiz. Kechqurun soat 10-11lardan keyin jichadan o'sha ko'mir bilan isitiladi bu. O'sha ko'mirni nimasini ham qoplar ekan. Bunga ortiqcha
harajat diyeyim hocatı yok akar aslında. Lekin bunu kança şu Tbilisi bilen, misal şu mahallede targ'ibot işlerini alıp boryapız, maksadımız kança adamlar köp şu Tbilisi'ni kursa, birinciden iş joyu, iş urnu yaratıladı, ikinciden uşa xonadonda kunlik ihtiyacıga yaraşa şu mablağlar hamasi qoplarken, başka şu yoshlarimiz chetga chiqib yo daydi yo boshqa yo'llarga kirib qolmasak. Shu bilan o'g'ri mashu bilan ish bilan ta'minlanar ekan qisqasi. Demak, oilaviy tadbirkorlik rivojlanadi, oiladagi tadbirkorlik rivojlanadi. Ta'minot ham uzilib qolmaydi. Ta'minot oilada muhtojlik sezilmaydi. Juda yaxshi. Hozir mana shu issiqxonamizni kredit asosida oldik deyapmiz. Demak, mana shunday dehqonchilik bilan kredit uzilyapti. Kredit uzilyapti. Qolganiga oilayam yaxshi farovon yashayapmiz, Allohga shukr. Endi mana shunday bir dehqonlar bor, mana shu kredit asosida ham issiqxonaga qiziqadigan obunachilarimiz bor. Sir bo'lmasa, mana shu 2 sotilik issiqxonamizga qancha mablag' ketdi, shuni ham bilib qo'yaylik. Mana shu 2 sotilik nimani 2018-yil dekabr oyida qurganmiz. U vaqtda 8% edi. Xo'p, buni ichini termiz qildirdik. Zanglamaydigan simlardan tortdik, tevasiga shlankalarni tortdik, tomchilab sug'orish. Shu 12 millionga tushdi bizga. 2 sotiga. 2 sotiligi shu sistemalar bilan suv tashash nasoslari bilan 12 millionga tushdi shu. Plyonkalari bilan. Plyonkalari bilan shunda tayyor holatda 12 millionga tushdi. Mana endi kreditni ham yaqinlashib qoldi, uzishdi. Oyiga kreditni ham uzyapmiz. O'zimiz oila ehtiyojiga yarasha daromad ham qoplayapti, qo'shimcha bo'lib. Ham ikkita shu oilada ish o'rni yaratildi. Juda yaxshi. Hozir mana Pantina navli bodringlarimizni ekdim deyapsiz. Bog'irgisi Pantina ekkanman. Hozirgicha bular. Hozirgisi bu yangi chiqqan sorti ekan, Maftuna degan. Demek o'zbekona nom bilan Maftuna. İkinci hosilga Maftuna chidamligi yaxshi ekan. Hosildorligi ham yaxshi. Chunki yozda issig'iga ham chidaydigan bodring navini ekish kerak. Bodring navni o'sha avvalambor o'sha yerni muhitini o'rganib olish kerak. Zakkash, quruq yerlarni hisobiga navni tanlash kerak ekan. Bizi Qoratepa qishlog'ining yerlari zakkash yerlar. Demak, shu yerosti suvi yaqinroq. Yer olsa suvi yaqinroq. Bahorgisiga Pantena yaxshi aytarkan, kuzgisiga Maftuna navi yaxshi aytarkan. Juda yaxshi. Hozirgi kunda mana ekilganiga qancha vaqt bo'ldi endi bu bodringlarimiz? Bahorgisini 1-fevralda ekkan bo'lsam, 1-avgust kuni palakni yig'ishtirib, bir kunda. Qaytib yerni o'g'itlab, chirindilar bilan boyitib, bir kunda o'zida. 1-avgust kuni kechki payt mana shu Maftuna navini urug'ini o'zini qadadi. Urug'ni o'zini qadaladi. Mana hozirga davr kuniga kun oralab shu 2 sotilik joydan 40 kilo, 50 kilo shu xalqimiz dasturxon uchun bozorlarda to'kin sochin qilish uchun olib borib sotib ro'zg'orimizni tirikchiligi o'tyapti. Juda yaxshi. Endi mana hozir o'sha urug'ini ekdim bodringni deyapsiz, ko'p obunachilarimiz qiziqishadi. Mana shu urug' ekishda ham juda ko'p adashmovchiliklar bo'lib, xato qilyapti. Chunki vaqt bu bebaho ne'mat ishlatiladi. Ya'ni vaqtdan yutkizmaslik uchun qanday to'g'ri ekish kerak urug'ni? Ya'ni uyitiladimi bu yo shunday ekilaveradimi? 2-3 xil tariqasida shuni sinovdan o'tkazdim. Bu yilgisi yaxshi efekt berdi. Shu shlangni yerda tayyorlab bo'lgandan keyin tekkizlab maydonda shlangalarni tortqizib 2 soat suvni tomchilatib qo'ydik. Ekishdan oldin. Urug'da 4 soat uyutdim. 4 soatdan keyin suvdan olib turib, quruq nimaga? Matoga. Matoga urab turib, ertasiga shunda urug'ni nam joyga shunda qo'yib turib 1 santimetr shunda bosib turib qo'ydik. Ana shunday qilib tashadik turpoqda. Yengilgina. 4 kun deganda 8-96% ekkan urug'im
Unda. Şunda 96% hesap kitabını aldım. 4% endi holatiga chiqib ketdi. Qarab turib chiqib ketdi. Demak, yaxshi holatda ko'kardi. Yaxshi holatda ko'kardi. Iloji boricha yerni kuzgi ekishda zahlamaslik kerak. Shu tomchi iloji boricha shu tomchilash usuliga o'tishimiz kerak. Ekonom. Birinchidan suvdan ekonom bo'ladi, ikkinchidan o'g'itdan ekonom bo'ladi. 1 tonna 200 litrlik bochka bor. Shunga 2,5 kilo, 3 kilo o'g'it solinadi, aralashtirib, shu shlang orqali tomchilatib sug'oriladi. Tomchilatib yuboriladi. Shunda shu palakni umri uzoq chidarkan. Chidamligi mana shundan ekan. Zaklatib borsangiz, nihoyatda palak oldin hosildan qolarkan, aytgan hosilingizni ola olmasakansiz. Hozir mana tagidan o'g'it beryapman deyapsiz. Ana shu o'g'itlarimiz ham nomini aytsak-da, keyin mana bunday bak tomonidan vitaminlar bor. Bodringlarda, ya'ni o'sha zankasali, mana bunday hali rasm chizib qo'yadigan nimalari bor, qurtlar bor. Ana shularni ham aytsak-da, keyin yana bir narsaga guvoh bo'layapman. Mana bunday oltin gurgutlarni likopchalariga yerdan 1 metr balandlikka ko'tarib qo'yibsiz. Hamda tepaga tevadan ham osilgan. Bu sababi tushuntirib bersangiz. Sababi birinchi shiraga qarshi bo'lar ekan bu narsa. Pastdan ham, tevadan ham quyosh nuri tushgandagi qizigandagi tiblisa qizigandan keyin buni hidi ham, zahari ham shunday chiqar ekan. Shunda shira boringki 60-70% ga effekti yaxshi bo'lar ekan shirani oldini olishga. Hozir mana shu 2 sotelik issiqxonamizga tepa qismidan nechta joyga osilgan endi bu? Shu bu bosh tomoniga, narigi bosh tomoniga 2 tomonlama 4ta tevaga qilingan, 4ta pastga qilingan. Mana shu yetar ekan, ortiqchasi. Demak, kiraverishga. Kiraverishga. Demak, bu yerdagi eshigini ochganda havo bilan kirib ketadi. Kirib ketadi. Tushunarli. Ardan ham ochilgandan keyin havo bilan kirib keladi. Bu inson salomatligiga ham nimasi yo'q ekan, ziyoni yo'q ekan. Bu oddiy o'zimizda shu nimalardan hisoblanadi. Zahar hisoblanmaydi bu. Oltin gurgut. Xo'p, endi oltin gurgutni tushundik. Buni juda chiroyli qilib tushuntirib berdingiz. Mana ko'p tiplistalarda bu narsani men guvohi bo'lmagan edim. Mana sizda o'sha yangilik bo'lyapti bu ham. Endi bodringlarimizni bak tomonidan qanday o'g'itlar berilyapti kasalliklarga, zangga qarshi bilamiz. Bodringga tez zang tushadi, ya'ni balagi sarg'ayib ketib, nobud bo'ladi. Endi mana hozir qaysi tumanga borsangiz, qaysi shaharga, qaysi bozorga borsangiz, imkoniyatlar, yaxshi sharoitlar yaratilgan. Har bir bozorning ichida shu dehqonchilik nimasi bo'yicha savdo yarmarkalari bor, savdo do'konlari bor. Shu shiraga qarshi desangiz, o'zi 10 litrga qancha qo'shiladi? Tayyorlab hammasini berishyapti. Yoki agar kimki tushunolmasa, shu 2 dona bargidan uzib turib, nimaroq bargi bo'lsa, shunday olib borsa, kasallangan bargi bo'lsa, lupa orqali analiz qilib, mana shu nimaga, mana shu dori deb tavsiya qilib berishyapti. Bunga umuman muammo yo'q. Hammasini o'sha agronomlari, boshqalari tayyorlab beryapti, olib kelib sepas. Tushunarli. Endi har bir issiqxonani o'ziga yarasha harorati bo'ladi, o'ziga yarasha joylashish joylari bo'ladi. Shunga qarab ham kasalliklar ham har xil turda bo'ladi-da. Har xil turda bo'ladi. Shuning uchun mana shu siz bergan maslahat dehqonlarimiz uchun juda ma'qul. Sababi o'sha zararlangan baklarni olib borib mutaxassislar bilan ko'rsatadi. Tekshirilsa shu ekindan ham yutasiz, mablag'dan ham yutasiz. 7 kun, 8 kun oralig'ida bir marta ximikat bilan shunday nima bo'ladi? Dezinfeksiya qilamiz. Juda yaxshi. Mana sizga ham kattakon rahmat. Ancha ma'lumotlarni oldik. Mana sizdek o'sha bir malakali, uzoq yillardan beri dehqonchilik qilib kelib turgan sizdek insonlar ko'payaversin. Yosh dehqonlarimizga bergan maslahatingiz uchun kattakon rahmat. Aziz obunachilar, guvohi bo'lganingizdek, bu yerdagi issiqxonalarimiz 2 sotikdan iborat. Ko'rib turganingizdek, bodring ko'chatlari ekilgan, hozirda daromga kirib, nihoyatda yaxshi darom olinib turgan jarayonlarni sizlarga taqdim etdik. Videolar albatta ma'qul kelgan bo'lsa, o'sha like tugmalarini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qolishlaringizni so'rab qolaman.